Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va YouTube foydalanuvchilari. Bugun men sizlarga issiqxona yetishtirish va qalampir ko'chatlarini ekib va undan yaxshi daromad ko'rishdi videosini ko'rsataman. Bugunchalik videomizda qalampirni yetishtirish va teplitsaning ko'rinishlari haqida sizlarga gapirib beraman. Videomiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosinglar. Kommentariyalarda o'zlaringizning fikrlaringizni bildirib qolishlaringizni so'ragan bo'lardim. Hozir rosa issiq payt, teplitsa issiq, qalampirlar ham rosa yerga kirgan payt. Videomizni oxirigacha ko'ringlar va o'zlaringizning fikr mulohazalaringizni bildirishlaringizni iltimos qilgan bo'lardim. Hurmatli obunachilar, eksotik joyga mana ikkita qismdan iborat mana issiqxona qilsa bo'ladi. Xo'p, qalampirlar ekiladi. Qalampirni oralari mana 40 cm'dan bo'ladi orasi. Xo'p, ikki eksotik joyga 1300 tani oralarida ko'chat ekiladi. Xo'p, teplitsani issiqxonani mana bu teplitsa armaturalardan qilingan, balandroq qilingan sababi qalampirdan keyin bemalol yana boshqa mevalarni yo sabzavotni ekish mumkin. Masalan, pomidor va bodring ko'chatlarini ham xo'p ekish mumkin. Xo'p, agar qalampir ekmoqchi bo'lsalaring oktyabrda ekib iloji boricha oktyabrda ekilgan yaxshi. 31 dekabr yangi yillarga agar hosilini olishni boshlasalaring yaxshi foyda bo'ladi. Taxminan 40-45 ming so'mdan sotilishi mumkin. Oktyabrda ekilgan ko'chatlarni donasi 600 so'mdan olinadi. Taxminan 600 so'm, 500 so'm. Hozirgi paytda qalampirni bahosi taxminan 15 ming so'mni tashkil qiladi. 15 mingdan hozirgi paytda mana 2 sotik joydan 100 kilodan qalampir yetishtirib olsa bo'ladi. Hozir bu kami 5-chi yoki 6-chi terim qalampir bo'ladi. Xo'p, mana qalampirni ko'rinishlari. Hurmatli obunachilar, mana ustki qismlarni salofandan qilinadi. Salofandan qilib har bitta o'sha armaturalar orasiga mana sim tortiladi. Sim tortilgandan keyin salofan qoplab qo'yiladi. Salofan qoplangandan keyin mana hozir yozda issig'i kelyapti turgan sababli nima deydi? Loy qilib ustiga sepib qo'yiladi. Ortiqcha quyoshni nurlari teplitsaga tushib qalampirlar kuydirib qo'ymasligi uchun ancha foydasi bor. Xo'p, atrofi mana salofan qo'yilib, taglari ko'mib qo'yiladi. Tarang, tarang qilib emas, lekin o'rtacha holda qilib ko'miladi. Bu shamolda va boshqa yomg'ir, qorlarda ochilib, qalampirga zarar yetkazmasligi uchun qilinadi. Salofan qoplangandan keyin mana rayka olinib turib, har bitta o'sha nima burchagimizga qadab chiqiladi, miqlab chiqiladi, yonlariga miqlab chiqiladi. Bu o'sha baquvvatlikni shamollarga, yomg'irlarga, ob-havoning har xil injiqliklariga bemalol chidasa bo'laveradi. Keyin betga bitta bo'lgan bo'lsa, forchkalar qo'yiladi va 1-2 metrda orasida yana bitta forchka. Har 2 metr, 2.5 metrda orasida forchka qilinadi. Bu qalampirlarni havoni yaxshi olishi, yaxshi havo kirib qalampirlarga foydasi bo'lishi uchun qilinadi. Agar havo vaqtida berilmasa, havo qalampirlari mevaga kirishi kechroq bo'ladi, keyin
o'sadi, faqat bo'yiga o'sadi, meva qilishi ozroq bo'ladi. Buni hamma issiqxonalardagidek gaz yoki ko'mir yoki o'tin shunaqa qilib isitish mumkin. Xo'p, shunday 2 sotilik issiqxona tashkil qilish uchun mana shunaqa qilib teplitsa issiqxona qilish uchun 15 milloncha o'rta hisobda 13 dan 15 milliongacha pul ketadi. Ko'p yillik hisoblanadi va teplitsani ko'p yillab xizmat qilishiga mana 15 million rasxod qilasiz, lekin ko'p yillik turadi. Faqat ustidagi salofanini almashtirib, yangilab turiladi xolos. Va bir yilda bodring, pomidor, qalampir mana xohlaganingizda ketma-ket ekib, bemalol foydasini ko'rsalang bo'ladi. Yana teplitsani har xil usullari bor. Taxtadan, taxtani o'zidan to'rtburchak qilib bemalol qilsalaring bo'ladi. Faqat unga ozroq ketadi. 10 millionga borib bormasdan rasxodlaring ketadi. Uni keyin har yili almashtirib turishga, boshqatdan yasashga to'g'ri kelib qoladi. Shuning uchun eng ma'quli mana shu teplitsa bo'lishi mumkin.